Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Obunachilar, bugungi joyimiz Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Navoiy MFI'da joylashgan. 7,5 sotixlik hovlimiz sotuvga chiqqan 2 xonali bir gaz bilan garaji. To'rt burchak, fasad qismimiz juda keng, juda qulay joylashgan. Bu joyimiz Yangi Toshkent hududiga o'tgan. Yangi Toshkent hududi. Bu joyimiz mahallaning markazida joylashgan, maktab, bog'cha yonida. Yonida dala, gaz, svet, suv, kommunikatsiya hamma xizmatlari o'tgan bu yerdan. Uzluksiz ishlaydi. To'rt burchak joy, tekis joy kelib turib. 2-3 ta xonadon kottej qurib olsa ham bo'ladi bu joylarga. Bu joyimiz egalari har bir sotiga $10,000 so'rashyapti. Kelib ko'rsanglar bo'ladi. Mahallada bundan qimmat so'rayotganlar bor. Egalarga pul zaril. Kelib turib, mana hozircha sharoiti bor yashashga. Kimga qiziq bo'lsa, pastda egalarning nomerini qoldiramiz. To'g'ridan-to'g'ri o'zlariga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi. O'tib beradigan joyi bor. Nomerga telefon qilsanglar, egalar bilan to'g'ri o'zingizlar kelishasizlar. Bu joyimiz, mahallamiz juda ham rivojlanayotgan hudud. Narxlar bitta kundan-kunga o'syapti. Bemalol kelib surishtirib, narxini ko'rib olaverasizlar.